Bu двойка, тройка larimizni qaranglar, hammasi bir biridan chiroyli. Bemalol рубашка sini ham, shimini ham alohida alohida boshqa boshqa narsalar bilan kiysanglar bo'ladi. Sifatlari a'lo darajada, Xitoyiki, qizlarjonlar, Xitoyi premium качество dagi ushbu двойка, тройка larni hech qayerdan bunaqa narxda topolmaysizlar. Narxlarini bilish va zakaz berish uchun 95 906 49 nomeriga Telegramdan yozsanglar, birpasda zakazinglarni chiqazib berishadi va qo'shimcha ma'lumotlar bilan ham bo'lishadi. Mana bularni qaranglar, 2025 yilda trend bo'lgan fasondagi двоечка larimizni kiyganinglarda ham sizlarni shirin qilib qo'yadi и bemalol homiladorlarga ham to'g'ri keladi. Homilador opa singillarimiz mana bunisini bundoq tortishib, mana ko'krakni tagidan bog'lab olishsa, вообще chiroyli turadi, qizlar. Расцветка lari bir qancha, ko'ryapsizlarmi? Mana bu abayalarimiz ham тройка, kaltaroq varianti, uzunroq varianti uchib sotilyapti, qizlar. Nomer aytdim sizlarga, tezda nomerga bog'lanib zakaz beringlar yoki bo'lmasam do'konimizga kelib olib ketinglar.